Heyo, hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Muzalov do'stlar. Bugungi videorolikimizda sizlar bilan birgalikda Malibularda do'stlarni qilamiz, сходка qilamiz, ya'ni Malibuda saya degan video bo'ladi. Birinchi bo'lib previewga rasm olib olaman. Так. Chipaq. O, zo'r, preview tayyor do'stlar. Xullas, shu Malibularni ozgincha обзор qilib beraman do'stlar. Bu Malibuimiz do'stlar, manimcha bay bo'ldi. Hammaga mani nomerim qo'yilyapti. O'zimni nomerim VG 666 666 yaxshi ko'rgan nomerim VG endi. Begona nomer emas. Shuning uchun o'zim yoqadigan nomer do'stlar. Chiroyli ekan, lekin rangini yoritibdilar do'stlar. Rangi yomonga ham yoqdi. Buni qaranglar mana. Mana bu adashmasam refleksion oq turibdi-da, o'shaning uchun bu qoraga o'xshamayapti. Mana ham 100 talik shunaqa, endi bilmadim yana do'stlar. Bu mashinani baholaydigan bo'lsam, bu mashina menga juda ham yoqdi. No, lekin Anittilarga qaraganda no normalniroq, shuning uchun undan 8,5 beraman. Baholarga xafa bo'lmaysizlar do'stlar. Endi men bahoni ja anaqa zo'r bermayman. Baho berishni ham bilmayman. Endi qo'ldan kelgancha mayli baholaymiz, просто ko'rsamiz do'stlar. Bularni mashinalarini o'zim taxlab qo'yaman. Video boshlandi jim. Xalaqit qilgani ham yo'q do'stlar. Manimcha qo'ysak, обзор qila olamiz. Boshiga qo'ya olmayman, chunki boshidan обзор qilib kelishimiz kerak do'stlar. Men mashinani Malibu degan joyi mana bu yerda bo'lishi kerak, adashmasam, yana bilmadim. Anaqa bor do'stlar, qaranglar, VG hamma Malibu yarashgan VG do'stlar. 666. PPP QQQ JJJ deydi. Malibuni diskasiga sal-pal o'xshabdi. Endi anaqa diska car parking o'yinini o'zida yo'q. No, lekin mashina turgani yaxshiman. O'zimniki ham do'stlar. Mama qilib qo'yganman. Mama qaltirgani yarashmaydi Malibuga. Spoiler ham, imam kapotli tomli narsalar ham yarashmaydi do'stlar. Titan degan mashinalar bu mani mashinam do'stlar. Bu mashinani V12 6 litrli motor va biturbo do'stlar. Bilishim bo'yicha yozib qo'ydim bitta joyiga, esimdan chiqib ketibdi. Keyin mana bunaqa mashina yaltillab tursa chiroyli turadi do'stlar. Mashina refli mana bunaqa turgandan yaltillab turgan yaxshi. Ne osmon bunaqa bo'lib ketdi, telefon ham qotyapti. Mayli do'stlar, asab qilmaymiz. FPS qaranglar do'stlar, блядь. O'zimga ham zo'r qilmaymiz do'stlar. Mana bu yomoniga ham yoqdi menga do'stlar. Nimagaki YPX vinil. Imamdan ko'pchilik quyoqchoq qo'yadi, shu quyoqchoq qilmay cho'tka qilinganlar. Agar o'zlari qilgan bo'lsalar, respekt do'stlar. 712 qizi. O'zimni aktiv obunachilarimdan ishqilib ovoz yaxshi cho'zilayotgan bo'lsin. Mana bu yerga gerb qo'yibdilar. Migalka, oynaga migalka zo'r chiqibdi do'stlar. Hammasi antenna bor. Hammasi GG bilan qilingan deb o'ylayman, yana bilmadim, qochingchi. Voy do'stlar, birov mashinasini haydab ketib qolman. Bu mani mashinam emas-u. Mana mashinam. Esimdan chiqib qolibdi sal. Nimaga yo'lcham bossam kelib qoldi, bilmayman. Keyingi mashinalarga o'tiryapman, menimcha. Mashinamni ochaman. Ketdik do'stlar, Malibularda bir sayr qilamiz do'stlar. Malibu сходка si bo'ldi bu. Xo'sh, nima qilamiz? Nima qilamiz? Kafega boraylik do'stlar, kafeda. Давай kafeda kofe ichamiz do'stlar. Bir performansiyalar bor-ku. Nima katta bolalar qiladi, o'shalarga o'xshab. Mani diskam yarashibdimi, yo'qmi yozib qoldiringlar. O'zimga yoqdi. Keyin diskani do'stlar hamma qora deyapti. Bu diska rangi qora emas. Bu cho'ko rang deyiladi bu. Mana shunaqa rang bor do'stlar, o'zi shokolad rang deydimi? O'shanaqa rang bu do'stlar. Просто grafikamdan qora ko'rinyapti. Men o'zimni diskam rangini o'zim bilaman-ku, ko'pchilik talashib asab qiladi. Maza qilib, mani kalotkasi xrom ekan, 100 talik do'stlar. Neyse o'kinasiz. Man surfga chiqmaymiz, undan ko'ra bundan qilamiz-da. Yo'q. Hech bo'ldi. Mana shunaqa joyda do'stlar o'tirishga, o'tirishga joy mana do'stlar, o'tirishga joy, o'tiramiz. Voy. O'tirmoqchiman. To'xtanglar, bitta rasmga olaylik, rasmga. Chipoq, bu rasmga olamanmi? Men militsiyalarga tashlab beraman, ustimga haydab keldilar. Mayli, quloqlik qilmaymiz. Блядь, dron tiqilib qolyapti-da. Orqaroq, voy, блядь, qotdi. Ha, mayli, do'stlar, rasmga olib quloqlik qilmaymiz, chiqib ketdilarmi shu mana. Shu diskam chiroyli chiqqan, qaranglar, moshinaming qop-qora bo'lmaydi, mana qizil, mana bu yerga sariq qilingan, o'zi shunaqa Malibular ham bor real hayotda. Nima bo'lishiga ham qat'iy nazar, baribir shu diska chiroyli turgan, do'stlar. Bu yoqda mana bitta Malibu, bitta Malibu, Malibu, Malibular, uh, do'stlar, mazzada, mana shunaqa bo'lsa. O'zim ham yoshligimda rosa ko'p ko'rardim, to'g'risini aytaman. O'zim yoqardi, mana shunaqa Gentralar yig'ilishardi real hayotda. Qaranglar, mana bu мигалка qo'yib kelyapti-da. Assalomu alaykum, братан, 712 xizga kelyaptilar. Mana shundoq anaqa qolaman. Chippaq. Mana shu prevyuni mana shunaqa qilib qolamanmi deyman-da, lekin mana bu qolib ketyapti Malibu. Mayli, do'stlar, video tugadi. Ja cho'zvordik. Yoqmagan bo'lsa uzr. Video tugadi. Hammaga rahmat, hammaga xayr, sizlar bilan Muzalf bo'ldi.